2016-yilda ishlab chiqarilgan. Nexia 2 ko'raverasizlar, mashina holatlari. Mashina narxi 5700 motorlari. Konditsionerlar bormi? Konditsioner bor. Konditsionerlar bor. Ishlaydi чётко. Полный шумка qilingan. Полный шумка qilinibdi. Полный шумка. Mejigar pult. Mejigar pult. Malibu rul. Malibu rul, hamma yo'q qilingan ekan. Holatlari zo'r. Расход yo'q mashina. Umuman расход yo'q. Metandami? Metan, metan. Metan. Gen chiqadimi bunga? Gen bo'ladi. Gen chiqadi. Запаска lar bormi? Bor. Запаска lar bor. Holatlar, краска lar, ikkita пятно si bor dedingiz-a? Ha, ikkita пятно si bor o'sha. Oldi bittasi ikkida. Bitta крыло da, bitta eshigida chet пятно lari bor ekan. Aka, telefon raqamlaring? Telefon? Ha? Telefon raqam 50 50. 50 511. 511. 16 20. 16 20. Shu raqamlarga bemalol chiqaverasizlar. Nexia 2 so'raganlarga jo'natib qo'yasizlar. Balon holatlar. Yangi balon. Yangi balon qo'yib qo'yishgan ekan egalar. Moshinani kredit kreditlar yo'q a? Hech narsasi yo'q. Hech narsasi yo'q. Shu raqamlarga bemalol qo'yib olasizlar.